Pulyamizga kelganmiz. Do'stlar, giloslarimizga bitta baho berasizlar. O'zini o'zi changlatadi. Tez hosilga kiradi. Kalibridi O'zbekistonda sinovdan o'tgan navlar. Do'stlar, ko'chat bashmal odam baquvvat, uqadinglar. Mana ko'chat holatlarini. Mana 10 talik, o'ta yirik O'zbekistonda sinovdan o'tgan navlardan yana yangilari. Xudo xolasa bu polaga ham o'zimiz chinikalarni berganmiz. Sortlari 100 javob beriladi. Baqosh keldi. Bu ko'chat holatini ko'rsatib. Подписчик larim bir maza qilsin. Bular uchun mana gilosni zo'rlarni xudo xolasa ko'rsatishga harakat qilyapman. 88 957 27 27 nomerga aloqaga chiqasizlar. Mana shunaqa xil giloslarni olib beramiz, xizmat qilib beramiz. Boqqimoqchi bo'lsalar, bu bizni polyamiz emas. Biz polyamizni заказ olib bo'lganmiz. Bu yana boshqa polya, o'zimiz kaltaklarga yordam qilganmiz. Biz borib ko'rib, mevasini съёмка qilayotgan joyimizda mana shu kaltaklarni olib kelib ulagan bu dehqonlar. Sorti 100ga 100. Bag'ini olib kelib ko'rsatib ichkarilarni. Qaranglar, ko'chatni. Ko'chatlar nomeradi. Bu ichkarilarni olib ko'rsatib. Mana. Bizni kanalda faqat sifatli, zo'r, ishonchli ko'chatlarni sotib olishlaring mumkin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videoni gilosdan boq qilaman deganlarga tez jo'natib beramiz. Mevasili bir yil 120 000 so'mdan sotilgan gilos shu bo'ladi. Sog' bo'lasizlar.